Tog'larda tulki qolmadi, o'rmonda bo'ri. Hammasi oramizda, bu gap to'ppa-to'g'ri. Shaytonga ish qolmadi, qurib qoldi sho'ri. Asli shaytonlarning oramizda zo'ri. Pul topish kerak, vassalom, bo'lsang ham cho'ri. Pul sabab sinib turganda erkak g'ururi. Puli ko'plarga berildi davralar to'ri. Pul bo'lsa bas, hurmat qilindi hatto o'g'ri. Tasbeh sanagan qo'lda pullar sanaldi. Endi bir Xudo bor, bu pul deb ataldi. Har narsa borib oxir pulga taqaldi. Puli ko'plarni taralar yuzidan nuri. O'zingiz o'ylang, sotilmagan nima qoldi?